Assalomu alaykum do'stlar, Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan birgalikda Reykjavik shahrida 1972-yilda bo'lib o'tgan Boris Spassky hamda Robert Fischer o'rtasidagi partiya jahon chempionligi uchun partiyalarni ko'rishni davom etamiz va biz hisob bo'yicha 5-chi partiyaga yetib keldik. 5-chi partiyaga yetib kelganda esa hisob bo'yicha plus 1 ochko bo'yicha Boris Spassky oldinda ketayotgan, lekin oldingi 3-chi partiyada bir marta mag'lubiyatga uchraganligi uchun o'zini biroz ishonchsizlik his qilayotgan edi Boris Spassky. Va undan sekin-astalik bilan uni psixologiyasi buzilishni boshladi. O'zini ishonchsiz tarzda his qilgandan keyin uni xayoliga har xil narsalar kelishni boshladi. Xuddi Robert Fischerga o'xshab. U o'zini yonida turgan, orqada turgan bir kishi, ya'ni o'sha sudyani chaqiradi va unga o'z kreslosidan, ya'ni o'tirgan kreslosidan shikoyat qilishni boshlaydi. Xuddiki go'yoki unga kreslosi qanaqadir ovoz chiqarayotganday va u o'z fikrini jamlay olmayotganligi to'g'risida. Kreslosini hattoki teskari qilib tekshirishga o'zi harakat qilib ko'radi. Sudya ham kelib uni tekshiradi, lekin hech qanaqangi ovozni aniqlay olmaydi. Va hozir birgalikda partiyani ko'rib o'tamiz. Baribir shu stolni ochib ko'rishdi oxirgi partiyadan keyin va unda nima aniqlashganini partiyani ko'rib o'tgandan keyin bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Partiyalarni ko'rishni boshlashdan oldin esa sizlarga o'zimning shaxmat onlayn kursimni Shaxmat olami o'rgatadi deb nomlangan kursimni taklif qilaman. Ushbu kurs yordamida siz shaxmatda ancha oldinga qadam qo'yishingiz mumkin. Agar shaxmat qiziqsangiz, 3-chi va 2-chi darajadagi shaxmatchiga ham aylanishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz uyingizdan chiqmagan holda, ya'ni bir qulay sharoitda o'rganishni xohlasangiz, ushbu kurs siz uchun ayni muddao hisoblanadi. Ushbu kursni sotib olish uchun shunchaki videoni tagidagi opisaniyaga kirib Telegram orqali menga bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Xususan, partiyaga o'tamiz. Boris Spassky o'xshiga bilan harakat qildi shu partiyada, 5-chi partiyada. O'sha ishonchsizlik bo'lganligi uchun ushbu narsa partiyasida ham ta'sir qildi. Debyut bo'yicha ishni sana qo'liga kirita olmadi. Hozir buni bilib olishingiz mumkin o'yin davomida. D4 bilan boshlab berdi. Va Ferzvi gambitda Nimsovich himoyasi yuzaga kelmoqda. Ot F3-ga. Shu vaziyatda asosiy yurish E3 yoki masalan Fc2, lekin 3-chi mashhurlik bo'yicha 3-chi yurishni tanlamoqda. Otni F3 ko'rgan holda C5, E3, ot C6, fil D3-ga olmoqda vaziyatda. Otni C3-dagi javobini olishdan keyin esa E6, D6 yurishni qilmoqda Robert Fischer. Xullas, hozir hollarni mana bu E4 yurishdan keyin E5 yurishi hozir mana bu qora kataklarga joylashtiradi o'z piyodalarini, chunki qora yo'lakli filni berishgan. Ya'ni mana bu kataklarda, qora kataklarda o'zini yaxshi qiladi. Piyodalik strukturasi yaxshi joylashgan bo'ladi qoralarda. D5 yurishni qabul qilib oldi. To'g'ri, piyoda oldinga o'tdi. Prostransa bo'yicha ham ustunlik oqlarda, lekin mana bu proxodni piyoda borligi bilan baribir oldinga surishning iloji bo'lmasa, undan nima foyda? Ot E7 yurishidan keyin otni H4 yurmoqda Boris Spassky. F5 yurishiga qarshi yo'naltirilgan yurish bu hisoblanadi. Xullas, umuman уже boshlanmoqda mana bu truklar, usullar har xil qiyinchilikka yuziga olib keladigan. Debyut bo'yicha ishni sana qo'liga kirita olmadi Boris Spassky. H6 yurishi bo'ldi partiyada. F4 va ot G6 yurishidan keyin mana vaziyatda ham bir qarashda mana bunda yurish ko'zga tashlanishi mumkin. Misol uchun E5 yurishi fil bilan urgandan keyin G5 yurishi go'yoki vilka bordek ko'rinishi mumkin, lekin aslida mana bu E5 yurishdan keyin hozir otga hujum, agar oladigan javob bersa, u holda javobni fil bilan olish mumkin bo'ladi va hozir ot hujum ostida qolib ketadi. Otni oladigan bo'lsa, u holda fil bilan olish mumkin bo'ladi. Shuning uchun ushbu vaziyatda vilka o'tmaydi. Shuning uchun partiyada otni G6 yurmoqda Robert Fischer, otni almashtirmoqda FJ yurishi va EFFY yurishini tanlamoqda mana bu yerda Boris Spassky. Javobini olishdan keyin esa go'yoki mana bu bir qarashda qorlarning piyodalari hujum ostida qolishi mumkindek ko'rinadi, kuchsizdek tuyulishi mumkin, lekin aslida ushbu joyda vaziyat butunlay boshqacha, ya'ni normal qorlarda hech qanday muammo kuzatilmaydi. Partiya davomida hozir bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Fil E3-ga piyodaga hujum, shuning uchun himoya B6. Mana hozir bitta piyoda уже himoyalandi. Rokirovka, ator yurishi. Va mana bu ator yurishi ham biroz savollarga boy bo'lgan yurish hisoblanadi, chunki A5 yurishidan keyin ko'rmoqdamizki, oqlarning piyodalik strukturasi pastanni doimiy himoyani talab qiladi.
A piyodası, C piyodası 2'de, hem de Y piyodası xardım, himoyani talab qiladigan piyodalar hisoblanadi. Qollar keyinchalik filni D7ga ko'chirish mumkin, A piyodasiga bosimni har doim ushlab turish mumkin. Otni keyinchalik D6ga ko'chiradigan bo'lsa, mana bu C hem de Y piyodasi ham hujum ostida doimiy himoyani talab qiladigan piyodalardan hisoblanadi. Barsada esa ruhni B1 ko'rmoqda Boris Spassky, fil D7, mana hozir hujum boshlandi. Va shunchaki filni B2 yurmoqda. Shuni aytmoqdaki, Boris Spassky ushbu ferzoy qanotda uni topadigan narsasi yo'q, shuning uchun o'yinni shohning qanotiga ko'chirishga harakat qilmoqda. Markaz yopiq. Shuning uchun qanotlarda o'yin davom etadi. Rux B8 surishdan keyin rux BF2 ga, ferz C7, fil C2, G5. Robert Fischer sekin asarlik bilan o'yinni kuchaytirishni davom etdi. Boris Spassky esa joyida turishdan boshqa narsani topa olmayapti. Hozir mana A piyodasiga bosim, agar biron bir filni yoki ferzni olib qochadigan bo'lsa, darhol olish yuzaga kelishi mumkin. Filni E1 yurmoqda, ferz G6, fil D3ga, ferz D3ga, shoh H5. Va vaziyatda ruxlarni almashtirishni qaror qildi Boris Spassky. Ruxlar doskani tark etgandan keyin esa filni D1 yurmoqda. Umuman partiya Robert Fischer'ın ustunligi bo'yicha o'ta to'laqonli, teoriya bo'yicha ham, debat bo'yicha ham Boris Spassky hech narsani qo'lga kirita olmadi. Ya'ni o'zini formasida emas, aslida psixologik ustunlik to'laqonli Fischer tarafiga o'tib ketganligi uchun otni F4 ko'rdi. Va mana vaziyatda partiyadagi hal qiluvchi xatolik yuzaga keldi. Boris Spassky ferzni C2 yurmoqda va qo'pol zivokka yo'l qo'ymoqda. Muammo nimada desangiz, ushbu vaziyatda eng to'g'ri yurish albatta ferzni B1 ga urish kerak. Hozir yuqorida ko'rib o'tamiz. Va gap nimada? Hozir fil mana bu D1 dagi A piyodasini himoyada ushlab turibdi. Ferz esa E hamda piyodasini ushlab turibdi. O'z navbatida B piyodasiga hujum qilmoqda qo'llarniki. Ushbu vaziyatda hujum qo'llarning hujumi davom etardi, lekin pozitsiyani ushlab turish mumkin edi. Balkim durang bilan yakunlanishi ham mumkin agar oqlarning aniq himoyalanishi resurslari topa olganda oqlar. Lekin partiyada ferz C2 yurishi bo'ldi va mana bu yerda Robert Fischer zarba bermoqda A piyodasiga va hozir ferzni D2 olib qochdi shu partiyada Boris Spassky, chunki mana bu filni oladigan bo'lsa A'dagi, bu holda ferz uradi, E to'g'ri yurishi bor. Mana hozir bir yurishning o'zi ham filga, ham bir yurishning o'zi G2 da motga hujum hosil bo'ladi. Ikkalasidan ham himoyalanishni hech qanaqasiga iloji yo'q. Va shuning uchun Boris Spassky ferzni D2 yurishga majbur bo'ldi. Va vaziyatga kelganda ferz uradi E to'g'ri yurishidan keyin C piyodasi hujum ostida, G2 da mot bor. Mana shu yerda Boris Spassky o'z mag'lubiyatini tan oldi, do'stlar. Umuman ko'rib turganingizdek, partiya bir taraflama bo'ldi. Fischer o'zining ustunligi bilan, o'zini diktovkasi bilan partiyani o'tkazdi va o'zini huquqini, o'zining rejasini amalda ko'rsata oldi, do'stlar. Hozir endi ushbu Krista bilan bo'lgan bog'liq muammoni qanday yakunlanganligini ko'rib o'tishingiz mumkin bo'ladi. 5-chi partiyani Boris Spassky Robert Fischerga boy bergandan keyin jahl bilan ping-pong zaldan chiqib ketadi va o'z jamoadoshlariga, ya'ni komandasida bo'lgan insonlarga darhol o'sha o'tirgan kreslosini rentgenini talab qiladi. Ya'ni rentgen qilishni va kreslosining ichida nima borligini aniqlashdan talab qiladi. Uning komandasidagi albatta bunga biroz g'alati fikr bildirishadi, ya'ni nima deganing bu, qanaqa holat, stolda nimani qidirmoqchisan, lekin u o'z fikrida turib oladi va tezda rentgen qilishga o'tishadi. Rentgen jarayonida keyin FIDE rahbarlari tomonidan inson keladi va unga kreslosining ichidan umuman olganda nima chiqqanini ko'rsatadi. Kreslosining ichidan esa injener topgan ikkita o'lik pashsha chiqadi va shu bilan ushbu kreslo janjali o'z nihoyasiga yetadi. Shu bilan birgalikda mana bugungi partiyam ham o'z nihoyasiga yetadi videoyim. O'ylaymanki sizlarga yoqdi video, do'stlar. U holda like bosishni yodingizdan chiqarmaysiz va Shaxmat olami kanaliga ham obuna bo'lasiz degan umiddaman. Mana sizlar bilan xayrlashaman. Kelasi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.